Urolog qabuliga bordingiz. Spermogrammada azospermiya holati, ya'ni urug' soni hamda foizi 0. Urologga kirganingizda sizga quyidagi tavsiyalarni berdi. Farzand boqib ol yoki donorskiy urug' bilan eko qildi. Ushbu tavsiyalar xato tavsiyalar hisoblanadi. Qay holatda? Agarda siz teziya hamda mikroteziya jarrohlik amaliyotlarini o'tkazmagan bo'lsangiz, sizda azospermiya holati bo'lsa, ya'ni urug' soni hamda foizi 0 bo'lsa, aslo tushkunlikka tushmang. Hozirgi kunda buni yechimi bor. Ya'ni oldinda aytib o'tganimdek, teziya hamda mikroteziya jarrohlik amaliyotlari. Men urolog androlog Yo'ldoshev Abdulaziz Ahadjon o'g'li ushbu sohada 5 yildan beri ishlab kelaman va 100 dan ortiq ushbu operatsiyalarni bajarganman. Hozirgi kungacha urug'i chiqqan bemorlarimiz o'zi ota bo'lib, farzandlarini bizga video qilib ko'rsatib hamda rahmatlar aytib kelishadi. O'zi umuman olib qaraganda azospermiya bu nima? Azospermiya bu erkaklarda aloqa vaqti yoki masturbatsiya vaqti chiqadigan suyuqlik tarkibida bir dona ham urug' bo'lmasligi. Ushbu holat tug'ma hamda orttirilgan bo'lishi mumkin. Orttirilgan holatlarida erkak kishi yoshligida har xil infeksion kasalliklar bilan og'rigan hisobiga, jinsiy yo'l bilan yuquvchi infeksiyalar asorati hisobida hamda moyaklardan zarba yeyish oqibatida ushbu azospermiya holati yuzaga kelishi mumkin. Tug'ma holatlarda esa ko'pincha holatda genetik o'zgarishlar hisobiga bo'ladi. Ya'ni bunga sabab nima bo'lishi mumkin? Ota-ona yaqin qarindosh bo'lib birga turmush qurgan bo'lsa. Masalan, eshitgan bo'lishingiz mumkin. 4 avlod o'tdi, bu qarindosh nikoh hisoblanmaydi. Yo'q, bu ham qarindosh nikoh hisoblanadi. Chunki ma'lum bir darajada bo'lsa ham o'sha qon ekanlaringda aylanib yuribdi. Ayol kishi kech tug'sa, ya'ni 40 yoshdan keyin tug'sa, genetik kasalliklar yuzaga kelishi ham mumkin. Ya'ni qanday kasalliklar? Klinefelter sindromi yokida AZF faktori, ya'ni azospermiya faktorida deletsiyalar. Bu holatlarda ham erkak kishida urug' soni va foizi 0 bo'ladi, ya'ni azospermiya holati. Barcha holatlarda hozirgi kun tibbiyotida eng zamonaviy va to'g'ri yechim bu teziya hamda mikroteziya amaliyoti. Ushbu amaliyot orqali biz moyakni ochib, moyakni o'zidan to'g'ridan-to'g'ri urug'ni olamiz va ushbu urug'lar orqali EcoXC amaliyotni bajaramiz. EcoXC amaliyoti orqali esa siz o'z pushkamaringizdan farzandli bo'la olasiz. Ko'pchilik rostdan ham qiziqarli savol beradi, ya'ni eko orqali ushbu farzand meni farzandim bo'ladimi degan savol. Biz shu kungacha ushbu narsaga 100% garantiya berganmiz. Ya'ni eko qildirsak, albatta erkak kishida teziya orqali chiqqan urug'ni hamda o'z ayolini follikulasini olib chachishtirish, ya'ni XC qilamiz va ushbu embrion genetik nuqtai nazardan aniq sizni farzandingiz bo'ladi. Va yana bir qiziqarli savol, agarda farzandim o'g'il bo'lsa, ushbu o'g'limda ham azospermiya holati kuzatiladimi yoki yo'qmi? Xo'p, hurmatli do'stlar, tabiiy homiladorlik bilan ekoni farqi shundaki, tabiiy homiladorlik, ya'ni follikula urug'lanishi ayol kishining bachadoni ichida bo'ladi. Ekoda esa urug'lanish laborator sharoitda, ya'ni biz urug'ni follikulaga joylashtiramiz va inkubatorda 3 kundan 5 kungacha kutamiz embrion hosil bo'lishini. Aytib o'tmoqchi bo'lganim, tabiiy homiladorlik bilan ekoni farqi deyarli yo'q, faqatgina urug'lantirish usulida. XC orqali hosil bo'lgan embrionni bachadonga ko'chirib o'tsak, homiladorlik yuzaga keladi va homiladorlik tabiiy homiladorlik hisobida kechadi va tug'ilish ham tabiiy bo'ladi. Va tug'ilgan farzandingiz azospermiyaga uchragan bo'ladimi yoki yo'qmi? Buni ekoda aniqlash mumkin. Ya'ni eko orqali biz genetik tekshiruvlar o'tkazamiz va genetik nosog'lom embrion bo'lsa, albatta bu embrionni ko'chirmasdan genetik sog'lom embrionni ko'chirganimizda sizni farzandingizda azospermiya kuzatilmaydi. Qo'shimcha tariqasida aytib o'tmoqchimanki, yuqorida aytib o'tganimdek, eko orqali sizda sog'lom farzand tug'ilish ehtimoli balandroq. Chunki biz eko orqali hosil bo'lgan embrionni genetik tahlildan o'tkazamiz va genetik nuqtai nazardan sog'lom bo'lgan embrionni bachadonga ko'chirib o'tamiz va siz ushbu embrionni oldindan sog'lomligini bilib homilador bo'lishingiz mumkin. Shuning uchun hurmatli do'stlar, azospermiya, ya'ni urug' soni va foizi 0 bo'lsa, aslo tushkunlikka tushmang. Albatta qabulga keling. Qabulda siz bilan o'tirib, gaplash, kerakli tekshiruvlardan o'tkazib,
sizga eng zamonaviy va kerakli tavsiyalarni berib hamda yechimini qilib beramiz. Video tagidagi raqamlar orqali aloqaga chiqing va qabulga keling. Va biz esa azospermiyani har qanday darajasida bo'lsa ham sizni kelajakda farzandli bo'lishingizga yordam beramiz.